Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamizda xonadon seriali orqali tanish bo'lgan Bahor, ya'ni Nergul Yashilchoy haqida ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Nergul Yashilchoy 1976 yil 26 martda tug'ilgan. Bolaligi Izmirda o'tgan. Yashilchay turkchadan yashilchoy deb tarjima qilinadi. Nurgul boshqa turk aktrisalaridan farqli ravishda faoliyatini modellikdan boshlamadi. Qizaloq avval Antaliyaning drama maktabida, so'ng Eshki shahridagi universitetda aktyorlik fakultetida o'qigan. Universitetdan keyin mamlakatning eng yaxshi teatr guruhlari qiz uchun eshiklarini ochdi. Nurgul o'zining ijodiy faoliyatini teatrning yetakchi rollari bilan boshladi. Kinoga esa televideniya orqali kirib kelgan. Ilk rolini 1988-yilda suratga olingan komedik filmda o'ynadi. Shundan keyin Nurgul uchun kinodagi karyerasi boshlandi. 100 dan ortiq filmlarda suratga tushgan. O'zbek teletomoshabinlariga esa Muhtasham 100 yil, Kosem Sulton filmidagi Kosem obrazi hamda bir necha yillar avval taqdim etilgan xonadon serialidagi Bahor obrazi orqali juda ham yaxshi tanish. Nurgul bo'sh paytlarda kashta tikish bilan shug'ullanadi va kashtadan sumkalar yaratadi, hattoki uni sotish bilan shug'ullanadi. Uning orzusi chet davlatlarda ham ushbu sumkalarni sotishdir. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.